Marhabo Uz. Iymon va islom gavhari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin va salatu va salamu ala ashrafil anbiya'i val mursalin sayyidina va nabiyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Dinimiz islomda har 5 vaqt farz namoz uchun, juma namozi uchun o'z vaqtida azon aytish sunnatdir. Azonni hammamiz bilgan tartibda, ya'ni birinchi 4 bor Allohu akbar, keyin 2 bor ashhadu an la ilaha illalloh, yana 2 bor ashhadu anna muhammadar rasululloh, undan keyin 2 bor hayya ala salah, undan keyin 2 bor hayya ala falah. Agar bomdod namozi uchun azon aytilayotgan bo'lsa, hayya ala falahdan keyin 2 bor as-salatu khayrun minan nawm, undan keyin yana 2 bor Allohu akbar, keyin la ilaha illalloh kalimasi bilan azon tugatiladi. Azonni ma'nosi quyidagicha: Allohu akbar, Alloh buyukdir, Alloh ulug'dir. Ashhadu an la ilaha illalloh, guvohlik beramanki Alloh taolodan o'zga iloh yo'q. Ashhadu anna muhammadar rasululloh, guvohlik beramanki Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning elchisi, payg'ambaridir. Hayya ala salah, namozga kelinglar, namozga shoshilinglar. Hayya ala falah, najotga kelinglar, najotga shoshilinglar. As-salatu khayrun minan nawm, namoz uyqudan afzaldir. Allohu akbar, Alloh ulug'dir, Alloh buyukdir. La ilaha illalloh, Allohdan o'zga iloh yo'qdir. Marhabo Uz. Iymon va islom gavhari.